Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, подписчик lar. Katta miqdorda tarvuzlarimiz keldi. Buni ertangi bayram bilan chegirma qilib qo'ydik. Короче, bitta tarvuz olganga ertangi bayram uchun bittasi bonusga hisob reklama qilib ko'rsatib beramiz. Tarvuzlarimiz narxi arzon. 1,5 ming so'm. Narxlar bilan aytingda, narxlar bilan. 1,5 ming so'm. Ertangi bayram uchun 1200 so'm qilib beramiz. Manzil? Manzil To'rshermet Optim bozori. Kelaverasizlar. Isuzu nomeri 126. Isuzuni ham ko'rsat. Adashmasa xalq. Ochingan obunachilar qiziqib ketdi. Oy bila, yorilib ketdi. Mana tarvuzlar. Bu shirinligidan yorildi-da.